ve terbiye tapetken aziz bolacanlar, aziz ustazlar, hammanglar yaxshimisizlar? Bolacanlar, hammamız yaxshimiz mi? Hammanglarga assalomu aleyküm. Ana hammamız bir galida. Aleyküm assalom bolacanlar. Hammanglar yaxshimisizlar mi? Bolacanlar, yaxshimisizlar mi? Bolacanlar, yaxshimisizlar mi? Bolacanlarımızı hammanglarga rahmet aytamiz. Sağ bo'linglar bog'chopalar, bolajonlar katta bo'lishsin. Bugun sizlarni oranglarda Shirinta qizimiz Samiraxon degan qizchamizni 5 yoshini nishonlash uchun tashrif buyurdik. Qarasangiz ham kelinchi qizim. Asal qizim, Shirin qizim. Mayli, mayli. Samira qiz bugun 5 yoshga to'libdi. Qizchamizni darajamizni Ozodbek, opa-dadasi nomidan, akasi Afsan din nomidan, ayajonimiz nomidan hamma qarindoshlar nomidan tabriklaymiz. Mayli, majbur qilmang. Qizim Shukr opaning kuni bo'lsin, umringiz uzun bo'lsin, tani joni sog' bo'lsin, ota onangizni baxtiga sog'-salomat bo'lib ulg'ayin. Qoriya, soliha qiz bo'ling qizim. Behisob berding o'g'il qiz, ortimda bor shukr qilaring. Robbim, sendan so'rayman yolg'iz, o'g'lim bo'lsin Muhammad qori, qizim bo'lsin iffati ori. Iymonidan ayrilmasin hech, yomonlikka qayrilmasin hech, so'raganim faqat endi kech, o'g'lim bo'lsin Muhammad qori, qizim bo'lsin iffati ori. Rahmatlar qiynab solmayin, insofiga bo'lmasin boring, bir o'zingga bor aytar jayin, o'g'lim bo'lsin Muhammad qori, qizim bo'lsin iffati ori. Samira qiz tug'ilgan kuningiz qutlu bo'lsin, sovg'alaringiz bo'yicha ketib ketgan asalim. Ana endi to'rtimizni o'chiramiz. O'rtog'imizni hammamiz birgalikda tabriklaymiz inchunin. Voy malades. Barakalla, sovg'alar qulog'i bo'lsin qizim. Mana Samira qizni tug'ilgan kuni munosabati bilan bobojonimiz bilan dadajonimiz ko'p sovg'alar jo'natishdi. Bu sovg'alarni mana shirinliklarni do'stlarimiz bilan birgalikda yeymiz. Hammamiz xursand bo'lamiz, avvallar. Bugun hammanglarga bayramlar, faqat Samira emas, hammanglarga bayramlar. Chunki sizlarni tabriklash uchun ayiq polvonlar kelishdi. Qani hammamiz ayiq polvonlar o'ynaymizmi? Hammamiz raqsga borgina. Sovg'alarimizni yeb ko'ramiz. Atrás de mim não sei o que sou.
hammalarni tabriklaymiz. Endi bugungi shukrakin egasi bo'lgan, kulo yoshning egasi bo'lgan Samira ham qizini tabriklash uchun mana shu ta'lim muassasasini ochgan tadbirkorimiz, oilaviy nadolat bog'chasi mudirasi Gulruxxonga va onajonimizga so'z beramiz. Kelinglar. Hurmatli, hurmatli ota-onalar, bog'chadagi tarbiyalanuvchilar, mana bu ruxsatdan foydalanib, qizimiz aqlli, eng jonli qizlarimizdan biri Sabiraxonga tavallud ayyomiga sen ham barcha yuqoridagi yaxshi niyatlarga qo'shilgan holatda Sabiraxonga uzoq umr, ota-onasi orzu qilgan chiroyli soliha farzand bo'lishini tilayman. Hamisha sog'-salomat bo'lishsin. Uzoqda yuzgan dadajonisi ham baxtiga sog'-salomat bo'lsin. Onajonisi ham shu opa-ukalarini yaxshi kunlarini ko'proq ko'rib yurishsin. Buvajon, opa-dadalariga uzoq umr, sog'-salomat, hamisha bosh-qosh bo'lib yurishlarini tilab qolamiz. Kelganinglar uchun rahmat. Shunday bayramlar ko'p-ko'p o'tkazib, hamkorlikda kelib turaylik.
Mehrga yuz tutgan baxt bu